Assalomu alaykum. Xalisa pishiriq taom salonidagi barliq azizlar kanalinglar yaxshimi? Bugun o'tmoqchi bo'lgan yana bir darsligimiz pashmat darsiga xonimlar. Endi bu pashmat darsigimizningki oila qilish reseptini sizlarga tafsiliy holatda videolar shaklida sundik. Endi buni cho'ng o'lchamlar bo'yicha ustamlar sasonglar bo'ldi yoki bo'lmasa shu o'lcham bo'yicha qisonglarmi bo'ldi. Buning hamda ketadigan materiallardan shakardan xonimlar yana bir 2 stakan shakar, yana shunga 300 gram atrofida shakar qisonglar bo'ldi. Endi biz xonimlar yana bununla yana şu qo'rvagan unimizdimi yana 2 piyola atrofida un ishlatamiz. Undan keyin qolsa sudimmi xonimlar o'xshash holatda tang nisbat bo'yicha yana 250 gram atrofida xonimlar suv ishlatamiz. Oldi bilan biz shakar bilan suvni xonimlar yana bir pokiz tenjerimizga elib turib, undan keyin qolsa buni rav usulda bir qaynatamiz. Ondan bu 2 piyola unimizni xonimlar ma'qul holatdagi qozonimizda qo'rib, buni bir xil yana shuni tamam bir xil qizargan qadar bir xil shupraq yedi chiqadi emasmi uning. Shu vaqtga qadar qo'rulimiz. Anda xonimlar limon tuzi xonimlar. Endi limonning tuzi bo'lmay qolsa limonninki suyini ishlatsanglar bo'ldi. Endi bizningki mavi qozonimizda qaynayotgan suyimiz xonimlar yana shunda holatga kelish kerak. Taqsimizga oldik, qaranglar. Ma taqsimizda yoki yumloq shakllantirdi. Undan keyin qolsa yana bir alomati buni bunda qilsangiz taqsimizda to'kilmaydi. Ashqin holatga kelgandan keyin o'timizni o'chirib turib xonimlar. Undan keyin biz buni bir chetga olamiz. Andan keyin qolsa unimizni qo'rib oldik, yetarli holatdagi miqdordagi unimizni anda ma'qul holatga legan ishlatamiz. Ya'ni shu cho'qim shuna holatga leganlar bo'lish kerak. Buni ham o't qo'yib turib qizitamiz. Qizitib olgandan keyin mavu ustidagi sarmay xonimlar. Sarmaymiz, endi 20 gram atrofida sarmay ishlatamiz. Men endi 140 avat pasam bo'ldi, kerakli bo'lgan materiallarni. Endi shuni yana yirtgandan keyin andan buniga to'nglatquda to'ngtilgan yana muz ketida xonimlar muzimizning ustiga mani qo'yamiz. Endi buni qo'ygandan keyin xonimlar maligimizning ustiga bu endi biroz qetishidi shundaq qo'y xonimlar oyat erigan sarmay meyda qetishidi. Ondan biz mavu iliq tayyorlab olgan shakar bilan suvning aralashmasini to'kamiz. Endi buni to'kkandan keyin xonimlar o'zligidan ashu muzning ta'sirida bu biroz yumloq shakldagi qetishtirib olamiz. Endi buni qetishtirib olgandan keyin xonimlar bu muz texinbak yaxshi holat bo'ldi. Endi qishki kunlar bo'lsanglar navadamda hozir qor yog'di emasmi? Qorda endi shu qorda qilsang texinbak yaxshi qorni dova akirib elib turib tak ilgan qadar xonimlar muzni to'ltiman deb avartsa qo'ymay. Endi bu yilqi shakardagi aralashimiz ma'qul shakl keldi xonimlar. Kelgandan keyin qo'rib olgan unimiz bor, lesimizga olamiz va buni ma'qul shakl bo'yicha kengaytimiz. Bu o'zligidan kengaydi xonimlar jimo. Endi mashg'ulotni to'g'ri elib borishingiz kerak ekan. Yana birinchi qatimda mag'lub bo'lsangiz hech yo'q, ikkinchi qatim tajribani to'playsiz. Bu mundoq kelib qolgan reseptlar emas. Sinoqdan necha qatim o'tgan resept mushuning bilan yana shu